bismillahi va rohimbarakatu insonlarni qiyomat kunida ikkinchi marta surga nafhor o'lgandan keyin qayta tirilib odamlar mahsharga qarab yurib borar ekanlar kofirlar bir ajib ko'rinishlikda yuradi ular tirilgan joylaridan mana shu tep tekis qilib qo'ylingan yerga ta Alloh taoloning yomg'iri yoqqandan keyin ular xuddi o'simliklar o'sib usum chiqqandek yerdan unib chiqadilar dedi Nabi sollallohu alayhi vasallam. so'ngra ular mana shunday bir yalam yalang'och yalan holatda ba'zilari o'tdan bo'lgan libos bilan kiyingan holatda yurib borar ekan, kofirlar yuzlari bilan yurib boradi Nabi sollallohu alayhi vasallam quyidagi oyatlarni o'qidilar astadubillah yuztuban hollarida jahannam tomonga sudraladigan kimsalar ana o'shalar eng ahvoli yomon va butunlay yo'ldan ozgan kimsalardir sahobalardan biri yo rasululloh qanaqa qilib odam yuzi bilan yurishi mumkin ya'ni inson tasavvurga sig'dir olmaydi yuzi bilan yurib borishligini shunda nabiy sollohu alayhi vsalam aytdilar axir okay, uni oyog'i bilan yurgizib qo'ygan zot yuzi bilan yurgizib qo'yishlikka ham qodirku dedi ya'ni bu qanday ko'rinishda bo'lganini Alloh biladi lekin yuzlari bilan sudralib yuzlari bilan yurib borishligi mana shu oyatda ma'lum bo'ladi. Wa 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 yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan summa jahannam kullama zidnahum sa'ira. Ularning qiyomat kunida holati qanday bo'ladi Alloh kimni hidoyat qilsa bas o'sha hidoyat topguchidir. u zot kimni adashtirsa yo'ldan ozdirsa ular uchun unga o'zga do'st düz madadkorlar topa olmaysiz. qiyomat kunida yustuban hollarida ko'r soqov kar qilib tiriltiramiz. ularning borar joylari jahannamdir hech har qachon har qachon jahannam o'ti susaysa biz ularga olovni lovullatib yuboramiz. dunyoda ba'zi yani bir odamlarga Allohning oyatlarini o'qib berilsa yuragi siqiladi eshitislikni xohlamaydi ya'ni bu narsani xohlamasligini ochiqdan ochiq aytadi kecha bir ukamiz aytb beryapti mashinasini to'xtatgan ekan bir odam chiqib o'tirib qur'on qo'yilgan ekan anaingni o'chirib qo'yde emish ya'ni ko'ring Allohning kalomi o'qilayotsa o'chirib qo'y deydi o'chirib turib tushuntirsa, gapirma menga kerak emas bu narsa deydi ya'ni bu qanday qalblarki Allohning so'zini eshitgan paytda siqiladi kim bu qalblar Allohning oyatlarini eshitganda Allohning mo'jizalarini ko'rganda xuddi eshitmagandek ko'rmagandek yashagan kimsalar qiyomat kunida ko'r holatda tiriladi. man an zikri fa inna lahu ma'ishatan nahshuruhum yawmal qiyamati a'ma. Kim mening eslatmamdan yuz o'girsa bas albatta uning uchun tang baxtsiz hayot bo'lar va biz uni qiyomat kunida ko'r holatda Qala hashartani a'ma va qad kuntu basira. u parvardigorim nega meni ko'r qilib tiriltirding axir ko'rar edim ku degan edi Qala <laughs> atatki ayatuna fanasitaha va kazalika Alloh aytdi u ko'zi ko'r bo'lib tirilgan bandaga shunday senga bizning oyat mo'jizalarimiz kelganida ularni unutding bugun sen ham ana shunday unutilarsan ya'ni ko'zini yumib ko'r bo'lib olgansanmi bu kunda ko'zing ko'rgan bo'lsa ham dunyoda ko'r holatda tirilasan ko'zlari ko'r hollari bir xor bo'lgan hamda yuzlari bilan jahannamga yurib boradigan kofirlarning ahvoli shu bo'ladi oyatlar kelgan kitob tilovat qilingan mavizalar bo'lgan ibratlar ko'rsatilgan lekin quloq tutgan emas beparvo tashlagan qiyomat kunida bular ham Allohning rahmatidan beparvo holatda bir chekga tashlab qo'yiladi ular ko'r kar soqov va yuzlari bilan sudralib boradilar alloh taolo ularga zarracha marhamatini ko'rsatmaydi fis-suri <laughs> va mujrimina ularning rangi qanday ahvolda bo'ladi u sur chalinadigan kundir u kunda biz jinoyatchi kofir kimsalarni ko'zlarini ko'k ya'ni nursiz yuzlari qaro bo'lgan hollarda yug'urmiz ya'ni allohning azobidan qo'rqqanligidan ko'zida ko'klik rangida qarolik paydo bo'ladi bu ularga tushib qolgan dahshatning bir holati ular o'zaro shivirlashib dunyoda o'n kungina turdinglar deydilar biz ularning aytadigan so'zlarini juda yaxshi bilurmiz ularning eng to'g'ri yo'l tutgan donolari bir kungina turdinglar deydilar o'n kuncha turdik desa en eng aqllisi eng to'g'ri gapni gapirayotgani bir kun turdik deydi insonlar mana shunday mahshargohga yiqilib kelar ekanlar quyosh asta sekinlik bilan pasayib yaqinlasha boshlaydi yaqinlashadi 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 bir kilometr yoki ki bir yarim kilometr masofa kelib to'xtaydi ya'ni nechi millionlagan kilometr uzoqdagi quyoshni yorug'i yerga qanaqa bir issiqlik beradi qanday yorug'lik issiqlik beradi mana shu yorug'likda kunduzi turib qolsangiz bir yarim soat qoqis chiqib qoladi shoptolis chiqib endi bu bir yarim kilometr masofa kelgandagi tasavvur qiling insonlarni ahvolini kuyib ketmaydi o'lib qolmaydi chunki o'lim yo'q endi o'lim bir marta bo'lar edi. Kullu nafsin zaiqatul Dunyodagi har qancha azob mashaqqat har qancha bir qiynoq qattiq bo'lmasin bitta o'lsa qutuladi inson lekin bu kunda o'lim bo'lmaydi ulardan ter oqa boshlaydi tanalaridan mana shu holatda ular terlariga botib turgan paytlarida mu'min kishilar o'zlarining anbiyolarining oldida ularga berilgan havuzlardan suv ichib turadilar nabiy sallallohu alayhi vasallam qur'onda u kishiga berilgan mana zikr kelgan kavsar havzi haqida gapiradi. Inna al-Kavsar li robbika wanhar. Albatta biz sizga kavsarni ato etdik deydi Alloh taolo imom buxoriy va muslim keltirgan hadislarda nabiy sallallohu alayhi vassallam aytadilar mening hovuzimning uzunligi bir oylik masofachalik deydi. bir oyda kishi qancha uzoq masofaga bora olsa hovuzni uzunligi shunday Chekalari tep tekkis ya'ni to'rtburchak hovuz bu hovuz uning suvi sutdan oppoqroq hidi mushkdan ko'ra xushbo'yroq idishlari esa suv olib ichadigan idishlari esa osmondagi yulduzlarning sanog'icha undan bir marta ichgan kishi hargiz chanqoq nimaligini bilmaydi jannatga kirganingda senga chanqaqshlik yoki och qolishlik yo'q deyapti alloh taolo inson nima uchun yeb nima uchun ichadi unda qorni ochmasa ovqatni nimaga yeydi chanqamasa nimaga suv ichadi kasal hovuzidan bir marta ichgan kishi chanqoq degan kasalni esdan chiqaradi rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshqa hadislarda aytadilarki uning ya'ni kavsarning suvi qordan ko'ra oppoqroq asaldan ko'ra shirinroq idishlarining adadi osmondagi yulduzlarning sanog'idan ko'ra ko'proq sallallohu alayhi vasallam davom etadi shu hadisda xuddi bir kishi boshqalarini tuyalarini o'zini suv ichadigan hovuzidan to'sgandek boshqa ummatlarda men qaytarib turaman faqat meni ummatim keladi deydi shunda sa rasululloh bizni taniysizmi u kunda bizni taniysizmi deganda aytgan ekanki ha deydi u kunda sizlarda hech kimda sizlardan boshqa hech kimda bo'lmaydigan bir alomat bor nima edi u alomat meni oldimga tahorat izlaridan g'urran muhajjalin holatda ana shu qo'llaridan oyoqlaridan tahorat qilinadigan a'zolardan nur chiqqan holatda kelasizlar dedi tahorat sabab nurga ega bo'ladigan mana shu kavsar suvidan ichadiganlarga mana shu muborak bo'lsin bashorat baradkor mana shu bashoratingiz bilan bizga qilgan bo'lsin sutdan oppoqroq asaldan shirinroq unda ikki tannov bo'ladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam ikkita tanov mana shu hovuzga suvni quyib turadi bu tannovlarning boshi jannatdan chiqib keladi bu jannatdan oqadigan daryo ki, mahshar maydoniga bir hovuz bo'lib to'kilib turadi bu ikkita noni bittasi oltindan bo'ladi rasululloh bittasi kumushdan bo'ladi dedilar mana shu hovuzdan bir marta ichgan odam qaytib chanqoq kasalini bilmaydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar men meni oldimga qiyomat kunida men bilan zamondosh bo'lgan ham suhbat bo'lgan kishilar keladi menga iymon keltirgan bo'ladi ular suv ichishlikka yaqin bo'lganlarida ularga ichinglar deb izn bermoqchi bo'lib turgan paytimda ular hovuzdan birdanga uzoqlashtiriladilar uloqtirib tashlashadi ularni shunda parvadigoro meni ashoblarim meni ashoblarim deydi man. meni asoblarim deb aytaman deydi rasululloh shunda farishta aytadi yo rasululloh siz bular sizdan keyin nima ish qilganligini bilmaysiz Rasulullohning ummati bo'lganlar uloqtirilyapti kim edi bular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan hajjatul vadoda birga turib u kishiga iymon keltirib musulmon bo'lib lekin rasululloh vafot etgandan keyin dindan qaytib ketgan murtadlar bo'ladi ular qaytargan ular o'zgartirganlar deydi shunda rasululloh mendan keyin qaytganlar dindan uzoq bo'lsin uzoq bo'lsin rasululloh o'zlarini man qiladi demak dindan qaytgan murtadlar kofirlar bilan birga bo'ladi insonlarni kutishi ellik ming yilga teng masofada insonlar mana shunday badanlardan terlar oqqan holda turadilar issiq tufayli shunday bir ter chiqib turadi rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar ulardan birini terlari to'pig'igacha turadi yana bittasini o'zidan chiqqan teri tizzasiga yetib turadi yana bittasini oqqan teri beligacha yetadi yana bittasini oqqan terisi ko'kragiga yetadi yana bittasini oqqan teri og'zigacha yetadi deydi yana bittasi o'zidan chiqqan terga botib cho'kib turadi deydi lekin o'lib qolmaydi lekin o'lib qolmaydi o'lim tugagan o'lim bir marta bo'lgan ularning mana shunday holatlari 50 ming yil davom etadi to ta olloh taolo uni jannati yoki do'zaxiy ekanligini hukmini aytgunicha bular mana shunday terlarga botgan holatda turadilar bu kundagi holatlarnin yana bittasi dunyoda boy bo'lgan qo'lida mol va davlati ko'p bo'lgan kishilarning bir holatiki Nabi sollallohu alayhi vasallam aytadilar imom buxoriydan kimga Alloh mol bergan bo'lsa uni zakotini bermasa uning bu moli katta bir erkak ilon bo'lib tiriladi va u o'zini egasini aylanib o'rab turadi u ilonning zaharli tishlari bo'ladi ko'zining ustida ikkita qora belgi bo'ladi ilon egasini o'raydida men seni molingman men seni xazinangman men, men seni xazinangman deydi nimaga xazinanman deydi nabiy sollallohu alayhi vasallam keyingi oyatni bima ataahumullohu <laughs> min huwa khayrun lahum." bir aytib berishganida zakot beradigan bir muddat kelganda mana ramazonda ko'pchilik ahli davlat kishilar zakot berishadi eshitgan edik shu narsani bir domlani oldiga bir katta bir davlatman kishi kelib zakot bermas deb yo'llarni so'rab surishtirgan ekan agar banaqa bo'lsachi unda berasiz agar -e manaqa manaqa bo'lsachi berasiz xullas uch kun kelgan ekan uch kun kelib bo'pti bermasangiz bo'laverar ekan degan javobni topolmasdan ha estikina faloncha ming dollar deb chiqib ketgan ekan estikina mana ana zakot beriladigan ramazon oyida turibmiz chunki mana juda ko'p savdogar odamlar savdogar bulad haqiqiy savdogar foydani ko'proq bo'lishini xohlaydi boshqa oilada qilingan savo bittaga yursa ramazonda yetmishtaga yuradi albatta ramazonga kelib zakot berishliydi boylar o'ziga bir bir muddat qilib belgilab oladi bermaslik yo'llar qildirilyapti xazina deb nima aytilinadi mana kan deb arab tilida ishlatilmasdan mana bizda xazina deganda yerda tagidagi narsa tushuniladi agar bir odam Alloh tomonidan katta bir davlatga ega bo'lgan bo'lsa uning zakotini bermaydigan bo'lsa bermasdan qisib qoldi moncha pul o'zimga qoldi ya bersam ketib qolardi deb o'ziga yaxshi bo'ldi deb o'ylaganga Alloh aytayapti. alloh fazli karami bilan ato qilgan narsalarning zakotini berishga baxillik qilgan kimsalar hargiz bu qilmishlarini o'zlari uchun yaxshilik deb hisoblamasinlar yo'q bu qilmishlari o'zlari uchun yomonlikdir baxillik qilib bermagan narsalari qiyomat kunida bo'yinlariga o'ralajak ilon ko'rinishida dahshatliki bir katta ilon zaharli ilon ko'rinishida bo'yniga o'raladi barcha jonli jonsiz narsalar ketar va osmonu yer meros bo'lib Allohning o'ziga qolur axir Alloh qilayotgan amallaringizdan xabardorku bermay qo'ydimi o'ziga qoladi. zakot degan so'zning ikki xil ma'nosi Uni bo'sish deyiladi poklanishlik deyiladi bersang Alloh ko'paytirib beraman deyapti ishonmayapsanmi o'zi asli bu pulni kim bergan edi Alloh karim olloh sahiy zot berib turib bir yilda bir qirg'idan birini bersang aralashib qolgan ancha muncha shubhali narsalarni tozalab beraman yana ko'paytirib beraman desa yo'q deyapti bu zakot Alloh taologa qurbonlik qilamiz uni go'shi, qoni juni yog'i yetmaydi Allohning karimligini ko'ring qodir bo'lgan odam qo'y so'ysin qonni chiqarsin go'shini o'zi yesin deyapti yana so'yasan o'zing yeb mazza qilasan savobni men beraman deyapti alloh taolo alloh shunaqa ka karim zot lekin shuni ham qilmaydi insonlar uning mana shu ilon o'rab zaharli tishlarni botirib siqib qiynab turgandagi ahvoli 50 ming yil davom etadi bu hali jahannamga tushgucha bo'lgan kutib turgandagi bo'ladigan azobi zakoti berilmagan boylik mana arab tilida kans xazina deyiladi agar agar bir odamni milliard puli bo'lsa lekin zakotini berayotgan bo'lsa bu pulini bu kanz deyilmas ekan kanz nima zakoti berilmagan pul xazina deyiladi nisobiga yetgan odam paloncha so'm puli bor odam nisobiga yetdi deyilsa shu nisobiga yetgan odam zakot bermasa shu puli xazina bo'ladi chunki zakoti berilmadi va mana shu xazina zakoti berilmaganligi uchun ilon ko'rinishida işte uni bo'ynini o'rab zaharli tishini botirib turadi ellik ming yil shuning uchun zakot berayotgan odamlar agar puli o'n ming bo'lsa zakot beradigan puli shuni o'n bir ming deb hisoblab turib shundan foizini chiqarsin haligi страховка deb qo'yadiyu ehtiyot chora chunki bilgan bilmagan holda besh olti so'mni yozmagan bo'lishingiz mumkin shuning uchun kambag'alni foydasini o'ylab turib oshiqcha o'n ming so'mdan emas mari o'n bir ming so'm hisoblab turib zakot berib qo'yig hech qancha farq qilmaydi lekin adashib ketilingan bo'lsa oshib qolingan va ve zakoti berilmagan pul xazina deyiladi kanz deyiladi qiyomatda ilon bo'lab o'raladi bu zakot beradiganlarga taalluqli narsa ozgina ko'paytirib qo'yaveringlar ozgina ko'paytirib qo'yaveringlar o'zinglarga beryapsizlar olloh taolo ko'paytirib qaytarib beradi imom muslim rivoyatlarida Nabi sollallohu alayhi vasallam aytadilar har bir oltin kumush egasi agar uni haqini ado qilmasa u mana shu narsa u uchun olovdan bo'lgan sahifalarni tayyorlanishiga sabab bo'ladi u bilan uning peshonalari yonlari va ketlariga bosiladi mana shu o'tdan bo'lgan dazmol o'tdan bo'lgan sahifalar yuziga biqiniga va orqalariga bosiladi agar u sogvib qolsa jahannamga yana qaytariladi bu holat zakot bermagan boyni mana shu azoblanishligi yana 50 ming yil davom etadi hayvonlari bor odam nisobi yetgan odam agar hayvonlardan zakotini bermasa bu ham xuddi shu holatda bo'ladi inshaalloh ertaga qiyomat kunida mutakabbirlarning ahvoli qanday bo'lishi haqidagi suhbatimizni davom ettirgan bo'lamiz bir, bir shingil yani aytib qo'yaman ertaga o'qiydigan narsamizdan dunyoda puli bilan odam nimasi bilan boshqalarni oldida kibr qiladi nima sababdan o'zini katta tutadi puli bor yo amali bor yo falonchilardan yo po'kinchilardan mana shu narsalari bilan o'zidan pastroq bo'lgan odamlarni mensimasdan kibr qilayotgan odam qiyomat kunida rasululloh odam ko'rinishida yaraladi lekin chimaradek kichkina bo'lib yaraladi deydi xuddi shu tepalagan xor qilgan odamlarini oyog'ini ostida tepalanadi jazo gunohni jinsidan bo'ladi kibr qilganmisan xorlanasan chunki kibr faqat alloh taologa xos bo'lgan sifatlardan aqulu hada va va li lakum assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh